assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar men umumiy zootexnika va veterinariya kafedrasi Safar safarova feruza ergashevnaman bugun sizlar bilan ixtiyopatologiya va extiyotoksikologiya fanidan invazsion kasalliklar nomenklaturasi sodda hayvonlar sporalilar kiprikli enfizoriyalar va gelmintlar mavzusida gaplashamiz bu bugungi mavzumizning quyida e, rejalari hisoblanadi bilamizki baliqlarning invazion kasalliklari deganda asosan e, baliq kasalliklarini o'zi ikkiga bo'lib o'rganiladi e, yuqumli va yuqumli bo'lmagan kasalliklarga bo'lib o'rganiladi yuqumli kasalliklarni o'z e, navbatida ikkiga bo'linadi bular e, infeksion kasalliklar va invazion kasalliklar shulardan infeksion kasalliklar haqida gapiradigan bo'lsak infeksion kasalliklarga e, baliqlar baliqlar organizmida e, parazitlik qiladigan sodda hayvonlar sporalilar kiprikli chuvalchanglar gelmintlar zuluklar e, ayrim qisqich baqasimonlar tomonidan chaqiradigan kasalliklar bular invazsion kasalliklar deb nomlanadi va bularga asosan e, sodda hayvonlarni oladigan bo'lsak sodda hayvonlar e, keltirib chiqaradigan kasalliklar bular protozoylar deb nomlanadi va bu protozoylarga asosan e, ko'pgina sodda hayvonlar kiradi bular amiyobalar e, kiprikli infizoriyalar hipchinlilar e, va sporalilarni kiritishimiz mumkin bular asosan baliqlar organizmiga turli xil e, darajada zarar yetkazib baliqlarni mahsuldorlik sifatini hamda baliqlarni oxir oqibat o'limigacha olib kelishi mumkin shulardan demak sodda hayvonlarni oladigan bo'lsak sodda hayvonlarga umumiy ta'rif beradigan bo'lsak bularning oziqlanishi gidrotrof usulda oziqlanadi hamda ba'zilarini esa maxsus organoidlari ya'ni hujayrada og'zi yoki hujayra halqimi orqali oziq kiradi bularda ovqat hazm qili asosan ichki bo'ladi ovqat hazm qilish vakolasi orqali boradi ayirish sistemasi esa hazm bo'lmagan qoldiqlar asosan tananing turli joylaridan yoki maxsus chiqaruv teshigi orqali tashqariga chiqarib yuboriladi bular asosan ba'zilarida esa bu bu jarayon qisqaruvchi vakolalar orqali amalga oshiriladi endi nafas olishiga e'tibor beradigan bo'lsak sodda hayvonlarning nafas olishi aerob usulda nafas oladi aksariyat sodda hayvonlar aerob usulda nafas oladi va javob reaksiyalari tashqi tashqi muhitning e, taassurotlariga butun tana yuzasi orqali bular javob reaksiyasini oladi va bu e, asosan sodda hayvonlar e, bularga demak amiyobalar amiyobalar e, ko'pchiligi demak e, tabiatda erkin holatda uchraydi lekin ayrim turlari o'sha e, organizmlarning ichida parazit holda hayot kechirib shu e, jumladan baliqlar organizmda parazit holda hayot kechirib turli xil kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin bularga demak amiobioz kasalliklarni misol qilib olishimiz mumkin bundan tashqari xifchililar yoki kiprikli infizoriyalar tomonidan ham chaqiriladigan ko'pgina kasalliklarni misol qilib olishimiz mumkin sporalilar chaqiradigan kasalliklar asosan bu sporalilar orasida ham parazit shakllari mavjud hisoblanadi ularning parazit holatda yashashga moslashganligidan ularning harakat organlari yo'qolib ketgan hisoblanadi ovqat hazm qilish va qisqaruvchi vakollar mavjud emas chunki ular tayyor o'sha şey, baliqlar organizmiga kirgandan keyin tayyor ozuqa bilan ular oziqlanadi voyaga yetgan vegetativ bosqichi bir yadroli hujayralar hisoblanadi va hayot siklida avlodlar almashinuvi sodir bo'ladi va bular demak sporalilar asosan jinsiy ko'payish orqali ko'payadi va bularda demak jinsiy ko'paygandan keyin ular o'sha maxsus qobiq bilan ya'ni spora hosil qilib e, qiladi noqulay sharoit kelganda baliqlarda faqat e, demak koksidiya e, turkumi vakillari vakillari demak parazitlik qiladi endi kiprikli enfizoriyalar chaqiradigan kasalliklar bularga demak ixtiyopatologyda juda katta ahamiyatga ega hisoblanadi ya'ni bularga demak klyata uh, kiprikli enfizioriyalari keltirib chiqaradi bu kasalliklarni va bu ushbu guruh sodda hayvonlari bir muncha murakkab tuzilgan bo'lib harakat organlari yo'qolib ketgan hamda uh, ko'p sonli harakatchan kipriklar xizmat uh, qiladi endi ular ikki yo'l bilan ko'payadi ya'ni jinssiz va jinsiy yo'llar bilan e, ko'payadi va bundan tashqari demak ular konyugatsiya usuli bilan ham ko'payishi mumkin ushbu slaydda ko'radigan bo'lsak baliqlar organizmiga turli xil kasalliklarni keltirib chiqaradigan sodda hayvonlarni demak ko'rishimiz mumkin bundan tashqari sodda hayvonlardan tashqari gelmintlarni ham ko'rishimiz mumkin bu holatni uh, ko'radigan bo'lsak demak daktilagiros bu monogenedoz kasalliklarni keltirib chiqaradigan parazit hayvon hisoblanadi va demak bu slaydimizda ko'radigan bo'lsak mana kiprikli infizoriyalarni demak baliqlar organizmida parazit holatdagi bosqichlarni rivojlanish bosqichlarini ko'rishimiz mumkin va baliqlarni demak nobud bo'lishigacha olib keladi va bunda asosan suzgichlarda oq ok dog'lar va tanalarda ham oq ok oqdog'larning -ok paydo bo'lishi kabi belgilarni ko'rishimiz mumkin ushbu slaydda esa endi parazit sodda hayvonlardan tashqari asosan invazsion kasalliklarga gelmintlar chaqiradigan kasalliklarni ham kiritishimiz mumkin gelmintlar chaqiradigan kasalliklarga demak oz yoz qo'shimchalari o'zi kasallikka oz yoz qo'shimchalarini qo'shish bilan demak kasallik paydo bo'ladi ya'ni bu gelmintlar chaqiradigan kasalliklar gelmintoz kasalliklar deb nomlanadi ushbu slaydga e'tibor beradigan bo'lsak asosan sistodalar tomonidan chaqiradigan intestinalis sistodasining rivojlanish siklini ko'rishimiz mumkin bunda rivojlanish siklida asosan baliqchi qushlar asosiy xo'jayin hisoblanadi baliqchi qushlar demak asosiy xo'jayinda demak o'sha ligu jinsiy voyaga yetadi va demak asta sekinlik bilan u anaqa nima deydi rivojlanishini davom etadi yoki trematodalar chaqiradigan kasalliklar trematodalar chaqiradigan kasalliklarga asosan bular so'rg'ichlilar tomonidan chaqiradigan kasalliklar bo'lib bularda demak asosiy xo'jayin baliqlar orol xo'jayin esa demak umurtqasiz hayvonlar hamda e, yoki baliqlar hisoblanadi e, endi mana bu e, slaydimizda demak o'sha e, e, gelmintlarni Uh, taksonomik birliklarni keltirib keltirib o'tganmiz taksonomik birliklarda masalan manageniyalar tomonidan chaqiradigan kasalliklarni manageneyalarni taksonomik tahlil qilganimizda bular managenyalar uh, kenja podshohlik bu ko'p hujayralilarga kiradi uh, tipi yassi chuvalchanglar tipiga kiradi platenmentez sinfi managenetik so'rg'ichlilarga kiradi manageniya deb nomlanadi lotincha nomi kenja sinf bu uh, palonxa palonxana turkum daktela geridai turkumi oilasi daktela geridai avlodi daktelagerus avlodiga mansub daktelagerus tur turini misol qilib olishimiz mumkin va bunda demak ushbu slaydda daktelagerus gerus vastatur va daktelagerus extensus turlarini ko'rishimiz mumkin bu monogeniya turi asosan baliqlarning jabralarida parazitlik qilib mana shu slaydda ko'rishimiz mumkin jabralarda bir qancha dakteaviruslarni ko'rishimiz mumkin va jabralarda parazitlik qilishi natijasida jabralarning nobud bo'lishiga va ah, oxir ah, oqibatda baliqlar demak nafas olishi qiyinlashib natijada o'sha işte baliqlarning nobud bo'lishiga ge, olib keladi va bunda asosan su'rg'ichlari bosh qismida joylashgan bo'lib demak ularda ilmoqchalar mavjud bo'lish bo'lib işte o'sha ilmoqchalar yordamida baliqlarni demak o'sha işte jabralariga yopishib olib jabradan keladigan qon bilan ular oziqlanadi endi keyingi turimizni taksonomik tahlil qilganimizda demak turkum bu daktilya girida turkumi oilasi daktila giri deya oilasi demak kenja oila daktila geradaktiie oilasi kenja oilasi avlodi gerodaktiulis va e, demak turini oladigan bo'lsak gerodaktilis eliganis turini misol qilib olishimiz mumkin endi bundan tashqari trematodalar trim ham keltirib chiqaradi trematodalar bular yassa chuvalchanglar tepiga mansub so'rg'ichlilar hisoblanadi bular demak baliqlarning turli organlarida parazitlik qilib bular endoparazitlar hisoblanadi ya'ni baliqlar ichki organlarida parazitlik qiluvchi parazit chuvalchanglar hisoblanadi bular demak mana baliqlarning ichaklarida va turli xil organlarda parazitlik qilishini ko'rganmiz mana bu slaydimizni birinchi qismida demak o'sha trematodalarning turli xil shakllari tashqi ko'rinishdan turli xil shakllarini ko'rishimiz mumkin bular demak uzunchoq bargsimon yoki ipsimon shaklda va turli xil shakllarda ko'rishimiz mumkin bu qismida esa o'sha anaqa tasmasimon chuvalchang ya'ni bu sistodalarni ichak içek, baliqlarning ichagida parazitlik qilib natijada ichakni yaralangan holatiga keltirishini ko'rishimiz mumkin endi sistodalar sistodalar ham bu asosan tasmasimon tas chuvalchanglar tipiga mansub parazit chuvalchanglar hisoblanadi bular tasmasimon tas, tas chuvalchanglar tipiga kiradi asosan mana baliqlarda ko'radigan bo'lsak tana bo'shlig'ida yoki ichki organlarida parazitlik qilib baliqlarni demak nobud bo'lishigacha demak olib keladi masalan bularni biz taksonomik tahlil qilganimizda Turkumda oladigan bo'lsak tasmasimonlar turkumiga kiritamiz oilasi demak botra sifaliday e, sifali oilasi avlodga kiradigan bo'lsak botra sifalus avlodi va turkumi demak i turi botra sifalus obsarixtedis turini e, misol qilib olishimiz mumkin e, yoki boshqa e, anaqa tur turdi biz taksonomik tahlil qilganimizda demak oila liguliday oilasini olamiz kenja oila ligulinayi demak avlod ligulla avlodi va turi ligulla entisinalsni misol qilib olishimiz mumkin va ushbu slaydda biz mana shu ligulla entisinalsning rivojlanish siklini ko'rishimiz mumkin rivojlanish siklida bu bitta asosiy xo'jayin ya'ni qushlar va ikkita oroliq xo'jayini bular birinchi oroliq xo'jayini demak qisqichbaqasimollar ya'ni dafniya va sikloplarda parazitlik qiladi ikkinchi orol xo'jayini bu baliqlarda parazitlik qiladi va shu bilan birgalikda bu parazitning demak rivojlanish siklida har bitta xo'jayinda rivojlanayotgan o'sha anaqa parazitning lichinkalik shakllarining nomlari alohida alohida nomlanadi bunda demak mana tuxumdan demak asosiy xo'jayin qushlar qushlar organizmida tuxumdan chiqqandan keyin tuxum demak suv muhitiga tushgandan keyin o'sha suv muhitida tuxum ma'lum muddat suvda suzib yuradi va suvda suzib yurishi oqibatida u o'zini birinchi oroliq xo'jayini ya'ni sikloplar e, buni tabiiy ozqa sifatida qabul qiladi va o'ziga demak o'sha o'ziga e, demak kasallikni yuqtiradi va siklop e, organizmida rivojlanayotgan ligullana bu e, prosirkoid darajasida shakllanadi va prosirkoid bilan invairlangan siklopni baliqlar demak tabiiy ozuqa sifatida ular oziqlanishi natijasida bu ikkinchi oraliq xo'jayin ya'ni baliqlar organizmiga o'tadi va baliqlar organizmida ikki va undan ortiq ikki uch yildan ortiq e, e, yashaydi va bu baliqlar organizmida yashayotgan davrda ular tana bo'shlig'ida yashaydi va ular pleroserkoid bosqichida rivojlanadi pleroserkoid bilan invazirlangan baliqlarni qushlar yeganda baliq qushlar yeganda o'ziga demak o'sha gelmentni o'ziga yuqtiradi va o'ziga yuqtirib bu qush organizmida ya'ni ichagida ular yettibesh besh bi, kun davomida rivojlanib jinsiy voyaga yetadi va bu demak jinsiy voyaga yetib o'sha qushning ichagida ular tuxum ajratib chiqara boshlaydi va tuxumlari qushning axlati bilan tashqi muhitga tushib demak mana shunday de, rivojlanish siklini ular davom etkazadi Uh, keyingi uh, gelmintoz kasalliklarimizdan bular nematodalar ya'ni yumaloq chuvalchanglar chaqiradigan kasalliklar bo'lib bular nematadozlar deb nomlanadi ya'ni bular nemasementz tipiga mansub hisoblanadi mana bu ko'rinishi baliqlar ichagidan topilgan nematodaning ko'rinishini e'tibor beradigan bo'lsak bular o'z nomiga monand yumaloq chuvalchanglar tepiga mansubligi demak ipsimon shaklda ko'rinishi tashqi ko'rinishdan ham ko'rishimiz mumkin keyingisi demak nematodalar bilan zararlangan baliqni demak o'sha e, muskullarida yoki turli organlarda ular parazitlik qilishi mumkin o'sha parazitni demak mana shu ko'rishimiz muskullardan topilgan nematodalarni ko'rishimiz mumkin ular muskullarda tayyor ozuqa bilan oziqlanib ular o'sha e, rivojlanish siklini davom etkazadi ushbu slaydimizda baliqlarning dakteogiroz kasalligiga chalingan individlarni ko'rishimiz mumkin bunda demak daktiavirusga chalingandan keyin biz aytdik jabralarda parazitlik qiladi va jabralari demak o'sha jabralarni zararlaydi va natijada baliq nafas ololmasligi natijasida baliqlar nobud bo'ladi va demak o'sha demak jabralar rangsizlangan hamda quruq bu holatda bo'lib qolib demak nafas ololmaslik oqibatda oxir oqibatda ular baliq nobud bo'ladi va o'sha baliqchilikka katta ziyon yetkazadi keyingi anaqamiz baliqlarning ixtiyorteroz kasalligi chalingan individlarni ko'rishimiz mumkin bular ham akvarium baliqlari hamda oddiy baliqlarda parazitlik qilishini ko'rishimiz mumkin keyingisi demak baliqlarning kraptobioz kasalligi chalingan individlarni ko'rishimiz mumkin bunda ko'zlarning shishgan holatlarida belgilarni ko'rishimiz mumkin bundan keyingisi baliqlarning lernioz kasalligi bilan kasallangan individlar bular asosan akvarium baliqlarda kuzatiladi keyingisi trexodinoz kasalliklari bilan kasallangan baliqlarni ko'rishimiz mumkin bundan keyingisi demak mana o'zimiz aytganmiz sistodalar bilan kasallangan baliqlarni o'zimiz topganmiz bularni asosan baliqlarni yorib ko'rganimizda qorin bo'shlig'i shishgan holatda va kattalashgan holatda yorib ko'rganimizda mana bir qancha individdan iborat bo'lgan o'sha intestinalis sistodasini ko'rishimiz mumkin va demak bu holatda va digramm nt rivojlanish siklini ko'rishimiz mumkin rivojlanish siklida demak baliqchi qushlar siklop va baliqlar ishtirokida uh, rivojlanish siklini o'zini davom etkazyapti endi biz e'tibor beradigan bo'lsak e, baliqlarda kasalliklarni oldini olish bo'yicha tavsiyalar berishimiz kerak o'sha tavsiyalarda asosan birinchi navbatda suv omborlari ko'llar va baliqchilik hovuzlarida suvning tuzilishi kislorod miqdori baliq invazsion kasalliklari bo'lmagan suvlardan foydalanishimiz kerak keyingisi baliqlar yashaydigan havzalarga invazsion kasallik tashuvchi baliqlarni malyuskalarni kirib qolishiga yo'l qo'ymasligimiz kerak keyingisi baliqlarni bir havzadan boshqa havzaga tashib o'tishda ularni yaralab qo'ymasligimiz kerak yaralab qo'yishimiz oqibatida bir kasallikdan ikkinchi kasallik kelib chiqishi mumkin ekan keyingisi suvning haroratiga e'tiborni qaratishimiz kerak ekan undan keyingisi havzalardagi tabiiy ozuqa bazasining rivojlanishi uchun biotexnologik qoidalarga rioya qilishimiz kerak bilamiz kasalliklar o'sha baliqlar tabiiy ozuqani yeyishi oqibatida u kasallikni o'ziga yuqtirishi mumkin ekan shu bilan bugungi darsimiz o'zining nihoyasiga yetdi e'tiborlaring uchun rahmat salomat bo'linglar